yaxshilab qarang, o'g'il bo'lish kerak. Qarang, qarang. Qiz bo'lsa kerak. Yo'q, unaqa demanglar, qizim bo'lsa hamma yo. Hozir tushuntiringlar. Tabriklayman. Qizaloq. Uf. Voy. Yana qizmi? Voy. Sen hiç kaçan o'g'il tug'maysan, tushundingmi? Sen bilan aytirishman. Uyingga olib tashlama, onangni olib tashlama. Voy, dadasi ketmayman. Turlaring ketdi. Qachon? Qachon o'g'il tug'asan, qachon? Ash. Qizmi? O'g'ildir, qizdir, farzand. Tur, nevaralarim olib kel. Yadi. Qancha to'turman? Tur. Bo'l bola. Nima eksang, shuni o'rasan. Mashinam buzilib qolib, bozordan mayda chuda olib. Agarotdan gullar terib, yoningga boraman. Mahallada ribatchilar meni boshqa shular yo'qmi? Bor. Mana. Hop, katta kishilar. O'zingizlar ishlasa tura qoling. Kompyuter, namuncha narsani ko'rmay qoldi.